1 million so'm, bunisi ham 1 million, bunisi 1 200 000 so'm. Bundan tashqari yakka спальный larimiz bir donasi 750 000 so'mdan, xohlaganinglarcha cheklanmagan miqdorda yetkazib beradi, do'stlar. Yakka спальный larni arzon birinchi qo'l joyini topib oldim. Bu narxlarga e'tibor berib qo'yinglar. Boshlang'ich to'lov, kredit emas, shunday bir marta to'laysiz, mebel sizniki bo'ladi. Va bundan tashqari 400 000 so'mdan uka tanlab olsin, patinka tumbalar, shkafga qo'shib bering rangini moslab desa, rangini moslab jo'natib yuboraman deyapti. Tojiddin aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Do'stlar, bu ustamiz Andijon tumani Bo'taqorada Tojiddin aka o'zida birinchi qo'l ishlab chiqarish sexida. Aka, bunisi qanaqa ekan? 1 200 000 so'm. Bunisichi? 1 200 000 so'm. Размер i bularni? 1,60 2,5. 1,60 2,5. Bunisi? 1 400 000 so'm. 1,60 2,25. Xuddi shuni oqi. Oqi. 1 400 000. Ranglari bor. Ho'p, do'stlar, endi qaranglar, bu narxlarga доставка kiritilmagan. Endi доставка alohida. Uka iloji boricha arzonroq shopir topib beraman deyapti. Yo'l kirasini to'lasanglar ham, xudo xohlasa, arzon tushadi. Va bundan tashqari, aka, trimoda nechi pul dedingiz? 600 000 so'm qilib beryapmiz. 600 000 so'm. Ranglari bor asosan. Olinglar. Bu materiallar hammasi laminatdan qilingan, mana chiroyli oynalar qo'yilgan. Endi заказ ga ham yasab beraveraman aytgan размер ida shkaflarda deyapti. Aka, mana kattasi nechi pul edi? 2 600 000 so'm puli. Размер i? 240 ga 220. Ho'p, do'stlar, xudo xohlasa, mana shu ekrandagi nomerlarga telefon qilinglar. Telegram, WhatsApplari bor, so'rasanglar rasmlarni ham tashlab beraveradi. O'zbekiston bo'ylab xohlagan viloyatinglarga arzonroq shopir topib chiqaraveradi. Mana shu Tojiddin akamga telefon qilsanglar, ishinglar hal bo'ladi. Mehnatimizga bitta layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasiz.